Qurol ishlatish mumkinmasligi bo'yicha buyruq olgandik. Chunki u yerda tinch aholi, oddiy xalq, sodda xalq hamma o'zini doimiy joylashuv joyiga, harbiy qismlariga, postlariga yetib borishi bo'yicha komanda oldik. Endi shaxsiy tarkibimga zudlik bilan bir texnikasiga o'tirishini tayinladim va harakatni boshladik. Shu 17-30 lar atrofida harakatni boshlagan bo'lsak, doimiy joylashuv joyiga 500 metrlar chamasi harakatlandik. BTR haydovchisi aytdi, o'rtoq kapitan, 1 kilometrlar uzoqroqda 300-400 dan ortiq olomon turibdi. Bizni yo'limizni to'siyapti, yo'limizni to'sdi uji. Qo'llarida har xil shu temir jismlar, armaturalar, lom, yonuvchi aralashma qo'lida yonib turganini ko'zi bilan ko'rgan haydovchi shuni aytdi. Hamma narsaga tayyor turishga komanda berdim. Tayyor turinglar. Shu paytda harbiy qismga aloqaga chiqdim. Bizga yordamchi kuch kerak. Oldimizdan 300-400, orqamizdan 100-200 olomon yopirilib kelyapti. O'sha texnikamizga zarbalar berishni boshladi. Oynalarini sindirishni boshladi. Asosiy maqsadimiz o'sha yerda Qoraqalpoq xalqini tinchligini, osoyishtaligini saqlash bo'lganligi sababli shu vaziyatda texnikamiz bilan xalq ustiga bostirib haydamadik. Xalqqa qurol ishlatmadik. Ularni birortasini joniga bir azor berganimiz yo'q-da bu yerda. Uribdi, qara, odamlar uribdi-da shunday soldatlarni ham. Ishi qashib o'tdi tig'ildi. Hammasiga chidab o'sha yerda qasamiyotga sodiqligimizni o'sha yerda bolalar bilan isbotladik-da. Biz ichkarida o'tirib eshityapmiz. 3ta 4ta u yerda yo'naltiruvchi, ularni boshqaruvchi yetakchilari bor edi. Mahalla aholi faqat u yerda vositachi rolini o'ynab qolgan xolos. Ularni shu nima desam bo'ladi, ruhiy jihatdan zararlashgan tamom. Mahalla aholi jabr ko'rmasligi uchun biza to'xtatdik bu terni. Bu terni ustiga qarab haydashimiz yoki o'zimizni jonimizni o'ylab ularga qarshi uzishimiz ham mumkin edi. Qo'limizdan ham kelardi. Vijdon yo'l qo'ymadi. Qasamiyat qilganmiz, hech qachon bu ortga chekinmaymiz. Harbiy libosni kiydikmi, shu oxirgacha, so'nggi qonimiz qolguncha xizmat qilamiz. Mo'ljalga oluvchimga komanda berdim, osmonga qarata bir necha marta o'sha ogohlantiruvchi o'q uzdim. Bolalarning ruhiy holati jangovar edi. Orqaga qaytish yo'q edi. Ko'zida bolalarni qo'rquv ko'rganim yo'q. Ularda faqatgina o'sha xalqiga qilgan qasamiyat ushlab turgan. O'sha kuni o'zimning ekipaj komandirim, safdoshim ularni himoya qildim. Usti boshim qon. Lekin o'sha formani asrab qo'yibman. O'sha paytda nima deydi? Qo'limizda jang qurol bo'lmasa ham, lekin ustimizda, egnimizda o'sha forma bor. O'zimizning milliy armiyamizning formamiz. Menga qandaydir kuch berdi bu narsa. Yech deb to'g'ri, yech deb yopishyapti. Lekin yechishga harakat qilmadim. Bu narsani xayolimga keltirmadim, lekin orqa tarafdan juda ko'p udar berdi. Vantrovka bosh qismiga, yo'lsa yelka qismlariga berdi, lekin forma qandaydir menga kuch bag'ishladi o'sha vaqtda. O'sha forma turibdi. Xudo xolasi bu narsani olaman, chunki bu narsa men uchun juda qadrli forma. Almashmayman. Qoraqalpoq xalqi tushungan xalq. Ularga rahmat aytaman. O'sha yovuz kuchlar ta'siriga tushib qolganini ham o'zi tushungan. Tushungani uchun ham tartibsizliklar to'xtadi hammasi. Har qanday jangovar vazifani bajarishga tayyor. Dushman! Mag'lub mening dushmanim! Mag'lub mening dushmanim! Qo'rquv nima bilmayman. Qaynab toshar nafratim. Yazanda qolmas tomon. Jonim fido O'zbekiston! Jonim fido O'zbekiston! Qonun fido O'zbekiston.
doyumlu davetçi cengar vazife bacarışkı tayyor, şahsi tarkıttı, ahlak grubu halatı, balan. Uzbekistan! Uzbekistan büyür! Uzbekistan büyür!